Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Yana bugun sizlar bilan psixolog, coach, shaxsiy rivojlanish bo'yicha trener Bahodir Nazirov. Azizlarim, hech hayron bo'lmang. Ozgina fon o'zgaribdi, format o'zgaribdi deb nimadir bir yangilik qilib turamizki, tushuntirmoqchi bo'lgan darslarimiz osonroq qabul bo'lsin degan maqsadda shu ichki dunyo to'g'risida ko'p gapiramiz, lekin shu ichki dunyoda go'zallikni, inson o'zini qabul qilishi, hayotni ko'rishi ozgina tushuntirib berishga niyat qilgan darsim edi. Shuning uchun shu formatni tanladim. Mana shu orqamdagi fon xuddi shu go'zal joylarda aylanib yursangiz, tomosha qilsangiz, zavqlansangiz, qanday holatda bo'lasiz? Xuddi shunaqa holatda hayotda ham yashashni o'rganishimiz kerak. Buni iloji bor. Eng qiziqarli joyi shundaki, buni iloji bor. Ya'ni qalbida doim bahor deyshadi-yu. Bir xil insonlar doim kulib yuradi, doim hayotdan mamnun. Nimaga shunaqa? Bir hech savol berib ko'rganmisiz? Hech qiziqqanmisiz? O'sha inson bilan suhbatlashib, nega shunaqa har doim mamnun yurasan degan savolni berganmisiz? Agar qiziqsa, albatta bu savolni beramiz. Nega sen ham hayotingda qiyinchiliklar bo'ladi, senda ham yo'qotishlar bo'ladi, lekin bizga o'xshab ko'p xafa bo'lib yurmaysan, o'zingga olmaysan. Nega deyilsa, bu insonlarning tanlovi. Ya'ni hayotda maza qilib yashash mumkin yoki qiynalib yashash mumkin. Insonning falsafasi, dunyoqarashi ko'p narsani hal qilib qo'yadi. Harakat qilish kerak. Olamni go'zalligini ham ko'ra bilish. Olamda hamma narsa bor. Shunaqa joylar bor. Axlatxona bo'yotibdi, gektarlab, oxiri ko'rinmaydigan, hidiga chidab bo'lmaydi. Shunaqa joylar bor, yerdan bir zaharli gazlar chiqib turadi. Inson zaharlanadi. Yana shunaqa joylar bor, insonlar 30 yil umr ko'ra oladi, shunchalik ekologiya buzilib ketgan. Lekin shu bilan birga nihoyatda bir go'zal joylar ham bor. Go'zal dengizlar, plyajlar, bog'lar, o'rmonlar, ko'llar, sharsharalar, go'zal joylar bor. Va insonning tanlovi bor. Nimani ko'rmoqchi, qayerga bormoqchi, qaysi joy havosini olmoqchi. Shunga qarab u o'ziga mashhud qo'yadi va yetib boradi shunga. Endi biz ham kelajagimizni doim shu rejalashtirishimiz kerak, plan qilishimiz kerak. Qat'iy bir ahd qilishimiz kerakki, mana shu nuqtaga yetib boraman. Bir nuqtam mana shu bo'ladi. Mana shunaqa hayot bo'ladi. Men hayotimni yaxshilab olaman degan qat'iyati bo'lishi kerak. Insonni hayotiga kirib kelgan hamma narsa nima tufayli deyilsa, mana hamma har xil variantlar aytadi. Avvalambor Alloh nasib qiladi. Birinchi bo'lib. Lekin o'sha bir narsani kelishiga o'zimiz ham harakatimiz bo'lishi kerak ekan, sabablarni qilishimiz kerak ekan. Bu ham esimizdan chiqmasligi kerak. Ya'ni o'zidan o'zi bo'lib qoldi deyish kerak emas. Ya'ni birinchi bo'lib so'rash kerak. Ko'pchilik so'ramaydi. So'rash kerak. Yaxshilikni so'rash kerak, gullab yashnashni so'rash kerak, hayotni yaxshilashni, sog'lomlikni, shod-xurramlikni shu ustozlarimizdan biri duo qilganlarda aytib o'tardilar-da. Qo'shib o'tardilar. Nihoyatda go'zal duolar qilardilar. Shularning ichida shod-xurramlik bo'lsin doim deb aytib o'tardilar-da. Shu qulog'imga tegdi, qolib ketgan shu gaplar. Ana xonadonlarda shod-xurramlik bo'lishni ham duolarda so'rardilar. Endi joylari jannatda bo'lsin, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. O'tib ketganlar ustozimiz, lekin hayotliklarida nihoyatda ko'p duolarni ijobat bo'lganini ko'rganmiz.
o'sha xursandchilik kunlarida ham birga bo'lganmiz ko'pincha. Shuning uchun aytamanki, har doim yaxshilikni so'rash kerak. O'shani ko'ra bilish kerak, o'sha yoqqa ketayotganini his qilish kerak. Oldindan o'sha yerda hali yashamayotgan bo'lsangiz ham o'shani his qilib, oldindan tuyib, o'shanga qarab ketaverish kerak-da. O'sha kuch beradi insonga. Ko'pchilik o'zini tasavvurida, ya'ni ichki dunyosida faqat o'sha hayotda kulrang rangda ko'rish, qora rangda ko'rish, yomonliklar bilan ko'rish, qiyinchilik, tupiklar tizib oladi. Bilasizlarmi, bu hammasidan qizig'i illyuziyaligini tushunmaydi-da. Ya'ni o'zi chizib oldi inson. O'zi chizib oldi. Xohlasa boshqa narsa chizishi mumkin. Misol uchun juda ko'p o'quvchilar bilan ishladik. Ya'ni ichki dunyosi bilan shu ong osti uchun mana bunaqa obrazlar kerak, shuni yaratgan deb boshqa obrazlarni berib ko'rdik. Qani nima bo'ladi? Xo'sh, vaqt o'tgandan keyin, shuni o'rganib olgandan keyin endi o'zingni qanaqa his qilasan? His qilish umuman o'zgarib ketadi-da. Ya'ni ichki dunyoni o'zgartirish, dunyoni qabul qilish o'zgargandan keyin tanamda ham o'zgarish bo'lyapti. Men dori ichganim yo'q, boshqa qilganim, salomatlik to'g'risida gapirganimiz yo'q umuman. Umuman boshqa yo'nalishda ishlayapmiz-da. Misol uchun qarzdorlikda inson, lekin uni bitta kasali ketib qolyapti. Qoyil qolsa bo'ladi. Ya'ni ichki dunyo o'zgartirgan, bir sokinlik kelganda, xotirjamlik kelganda kasallarni bilan ishlamasak ham, u to'g'risida gapirmasak ham, mana bunaqa natija bo'ldi deb salomatligini ham aytib ketishadi ko'pchilik o'quvchilarimiz. Bu juda nihoyatda ajoyib. Shuning uchun doim shu ichki ekraningiz bor, sizlarni ham mana shu ichki ekranda kelajakni yorqinroq ko'rish odatini shakllantiring. Bundan bir yomonlik yo'q. Ya'ni bu kelajak-ku, qayerga intilayotganingiz, maqsadingiz qancha aniq ko'rsangiz, tiniq ko'rsangiz, yetib kelganimiz yo'q, hali u 1000 kilometrlik yo'l deylik, misol uchun. Hali ketyapsiz. Yetib kelganingiz yo'q, cho'ldan ketyapsiz. Hali bog'ga yetib borganingiz yo'q. Go'zallikka yetib borgan, lekin intilsangiz yetib borasiz. Mana sayohatchilar meni juda yaxshi tushunishadi. Bizda ham qaysidir bir joyda shunaqa bir go'zal manzara bor desa, transportda necha soat yurib, yo'llarda qiynalib yetib borib, keyin Alloh yaratgan go'zallikni ko'rib, vah deyorasiz. Haligi yo'l charchoqlari shundoq esingizdan chiqib ketadi birinchi navbatda. Va eng qizig'i, hali ketayotganimizda hali предвкушение deydi-yu, shu ichingizdan nimadir tezroq yetib boraylik, o'sha go'zallikni ko'raylik degan bir intilishlar bo'ladi. Shu ketayotganingizda o'sha mazza qilish boshlaydi. O'sha yoqqa ketam, aniq bilasiz-da. O'sha yoqqa boraman, shu go'zallikni ko'raman deb ketayotgan bo'lasiz. Biza ham mana shu hayotda endi tasavvur qiling, hayot yo'limizni shunaqa tuzganimiz yaxshi. Ya'ni bizani yaxshiliklar kutyapti deb yaxshi niyat qilib, yaxshi gumonlar qilib, harakatimiz o'shanga mos bo'lsa, kuch, quvvat, energiya kelayotgan ishda bu. Men har doim aytaman, bizning o'zi asosiy ishimiz nima qilib bo'lsa ham shu energiyasini ko'paytirib bera olsak, biz ishimizni qildik, bo'ldi. U yog'i haligi inson o'zi tortib ketadi. Nimaga biz maqsadlarga erisha olmaymiz, masalalarni yecha olmaymiz, yechimlarni ko'rmaymiz, energiya yetishmasligidan. Miyada har xil qorong'u obrazlar tursa, ichki ekranda energiya ham tushib ketaveradi. Hech narsa qilgim kelmayapti, yoqmayapti degan gaplar tilidan chiqishni boshlaydi. Bilib turibdi, foydali, qilish kerak. Qilmasa bo'lmaydi, muammo bo'ladi. Lekin cho'zaveradi. Qilgisi kelmaydi, energiya yetmayapti. Bunga mana shu ichki ekranimiz, nimalarni tasavvur qilayotganimiz nihoyatda bir kuchli ta'sir qiladi. Shuning uchun doim ichki ekraningizda qanaqa tasvirlar o'tyapti, qanaqa filmni aylantiryapsiz, siz buni ko'rishingiz kerak. Kontrol qilishingiz kerak. Kartinani siz o'zgartira olasiz. Hozirgina mana dars yozdim, kechirim uchun. Kechirim darsiga qatnashayotganlar uchun ularga ham xuddi shu pultni ko'rsatdim. U yerda boshqa obraz edi. Shu yerda boshqa anaqaga olib o'tsa bo'ladi. Ya'ni bizda tanlov bor-da, ya'ni biz obrazlarni o'zgartira olamiz. O'zimizning pultimiz bor.
boshqara olamiz. Boshqarishni o'rganish kerak. Kimdir kelib qanaqadir negativlarni boshimizga tiqib ketgan bo'lsa, o'sha filmni aylantirib yurmaylik, faqat shu to'g'risida o'ylab, hali навязчивый fikr deydi-yu, qora fikrlar bilan o'ralashib qolmaylik. Hayotda gullab yashnash istaysizmi? Yorqinroq rang beringda. O'sha g'alabaga erishsam nima bo'ladi deyish kerak. Mana shu kuchli mutaxassisga aylansam, mana shu katta biznesni yo'lga qo'yib qo'ysam, mani hayotim nima bo'ladi? Bu boshqalarning hayotiga qancha ta'sir qiladi? Qancha insonlar hayotini yaxshilayman deb savollar berish kerak. Katta maqsad qo'yishning hech qanaqa yomon tarafi yo'q. Qo'rquv bizga negativ obrazlarni beradi. Sizni falaj qiladigan obrazlarni beradi. Umuman aytaman, qo'rquvsiz yashashni o'rganing. Avvalambor psixologiya. Nimaga? Shu bizani obrazlarimiz, ustanovkalarimiz, programmalarimiz qilayotgan ishlarimizga, o'zimiz tutishimizga, xarakterimizga juda qattiq ta'sir qiladi. O'sha xarakter bilan keyin hayotda nimagadir erishamiz. Kimdir ijobiy natijaga erishadi, kimdir salbiy, ya'ni yo'qotishlar, foyda olish o'rniga zarar oladi, zararli odatlari ko'payib ketadi, o'zini boshqara olmay qoladi. Shuning uchun doim o'zimizni ichki dunyomizni kontrol qilishimiz kerak. Nima o'ylayapmiz? Duch kelgan narsani og'zingga solma deb aytishadi-ku mutaxassislar, ovqat bo'yicha mutaxassislar. Xuddi shunaqa fikrni ham duch kelganini yeb ketaverish kerak emas. Duch kelgan obrazni doim boshingizda aniq aylantirish kerak. Uni o'zgartirish mumkinmi desa, mumkin. Shunaqa fikrlaydigan insonlarga ko'proq qo'shiling. Bugungi kunda oddiy YouTube shu insonlarni hayotiga sizga do'st tutib beryapti. Ularni qanaqa fikrlar boshida dominant bo'layotganini hali suhbatlarda ko'ryapsiz. Men shunaqa fikrlayman deydi. Men bunaqa fikr kelgani dedi, men shunaqa ta'sir qildi. Men bu qarorim men bunga olib keldi deydi. Shundan ham ko'p insightlar olish mumkin, anglashlar olish mumkin. Juda ajoyib davrda yashayapmiz-da. Endi ikki xil fikrlaydigan inson birga bo'lib qoldik. Kelasi yil yomonroq bo'ladi, qiyinroq bo'ladi deb qoldilar-da. Qo'ying dedi, bunaqa yomon niyat qilmang. Yaxshi bo'ladi, oson bo'ladi, Xudo xolasa, inshaalloh. Va 1 yil o'tyapti, endi o'tgan yil bo'lgan gap so'z bo'lsa, mana 1 yildan keyin haqiqatan oson bo'ldi, haqiqatan yengil bo'ldi. Hali vaziyatdan o'tish, ma'lum bir imtihondan o'tish oson bo'lib qoldi, yengil bo'lib qoldi. Ko'ryapsizmi? Zo'r ekan. Demak, Xudo xolasa inshaalloh kelasi yil undan ham zo'r bo'ladi. Kelasi yilga yaxshi programma qo'yib qo'yaveraylik, yaxshi niyatda, yaxshi gumonda, optimizm ko'p bo'lsin. Shu ishlashga hali harakatimiz, g'ayratimiz kuchli bo'laversin. Ya'ni ishlash ishtiyoqi, zavq ichingizdan toshib kelaversin-da. Hali yiqilsangiz, shart o'rnidan turib oladigan insonga aylanib qolsangiz, inshaalloh hayotda ko'proq narsaga erishasiz-da. Ya'ni xarakteringizga qarab hayotda ko'p narsaga erishasiz. Shuning uchun doim harakat qilinglar. Mana shu qanaqa fikrlar o'tyapti boshimdan, keyin shularni o'zgartirib qo'ying. Qanaqa obrazlar bilan yashayapman, keyin o'zgartirib qo'ying. Keyin go'zallikka intiling. Keyin men birinchi navbatda hayotimni go'zal qilishga intiling. Ko'zlarim go'zallikni ko'rsin, go'zal so'zlarni eshiting, go'zal suhbatlarda bo'ling. Intilsangiz shu insonlarning suhbatiga borar ekansiz. Juda zo'r, juda ham bir kuchli suhbatlarda bo'lganmiz. Dunyo qarashi o'zgarib ketib qolganda, endi shunaqa insonlarga intilsang, ularni davrasiga qo'shilib qolar ekansan vaqt soat kelib. Intilish kerak, harakat qilish kerak va asta-sekin shu narsa ro'y berishni boshlaydi. Ma'lum bir joylarga borishlarni mana niyat qilgandik. Allohim nasib qilib nihoyatda ko'p joylarda bo'ldik. Alhamdulillah. Yo'llar ochildi, imkoniyatlar paydo bo'ldi.
o'quvchilarimizga o'rgatgandik, ularda ham xuddi shu narsalar takror ro'y beryapti. Ya'ni Xudoyim berar ekan. Buning uchun boya aytganimdek, so'rash kerak. Ko'pchiligimiz so'ramaymiz, ishonmaymiz shu narsa kelishiga hayotga. Yo'q, faqat mana shu qanday yashayotgan bo'lsam, shunday yashayman. O'zgarishlar bo'lmaydi, tubdan o'zgarish mumkin emas deb hisoblanadi, lekin bu hammasi illyuziya. Ko'p qaytaraman, hayotni illyuziyada o'tkazmanglar. Bu bor yo'g'i fikr, bor yo'g'i bu sizni dunyoqarashingiz xolos. Dunyoqarashni ham o'zgartirsa bo'ladi, fikrni ham o'zgartirsa bo'ladi. Orqasidan hali harakatlaringiz, intilishlaringiz o'zgarib, qilayotgan ishlaringiz o'zgarib, hayotda ham nihoyatda bir ko'p yaxshiliklar ro'y beraveradi. Shuning uchun ichki dunyo bilan qattiq ishlanglar va vaqt beringlar o'zingizga. Men iloji yo'q deydi. Men ko'pchilikka aytganman shu gaplarni. O'zgartiring o'y fikrni desam, iloji yo'q, qila olmayman deyshadi. Qanchada qila olmaysiz deb savol berib qo'yaman keyin men. Endi bilaman-da, sabab nimada. Ya'ni hoziroq mana 1 soat konsultatsiya o'tsakda, sraz inson o'zgaradi. U xarakter 10 yillar davomida shakllangan, butun umr davomida shakllangan xarakter qanaqa qilib birdaniga 180 gradusga o'zgarib qoladi? Yo'q, unga vaqt berish kerak. Mana shu oddiy daraxt ham ustoz deb hisoblash kerak deb ko'p aytaman. Shu daraxt qaranglar, shu urug' qadadek birdan daraxt o'sib chiqmaydi-ku. Vaqt talab qilinadi. Sekin kurtay chiqib, yerdan yorib chiqib, sekin-sekin o'saveradi, to'xtamaydi. Bir necha yildan keyin qarasangiz, katta bir daraxt hosil bo'ladi. Biz olmoqchi bo'lgan natija ham xuddi shu daraxt edi. Katta bir daraxt hosilini olmoqchimizmi, natijalar olmoqchimizmi, unga vaqt beraylik. Shu vaqt bergan insonlar yutadi. Har kuni o'zgarish, har kuni oz-ozdan sirazu unaqa ko'p o'zgarish bo'lmaydi. Hali darrov millioner bo'laman deganlarga bir yomon, so'x xabar bor, bo'la olmaysiz bir kunda. Shunda uxlab turdingiz-da, ertalab tursangiz millioner bo'lib tug'ilib, anaqa uyg'onmaysiz-da. Bu juda kamdan kam bo'ladigan hodisa. Bir necha o'nlab million insonning ichidan bir qanaqadir omad kelib qolib bo'lishi mumkin. Ya'ni bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q. Lekin shans nihoyatda kam. Lekin sabablarni qilib boraversangiz, yetib kelasiz shu kunga. U o'ylaganingizdan yuqoriroqqa ham ko'tarilib ketib qolasiz-da. Qachonlardir shuni orzu qiluvdim. Hozir uyalaman o'sha narsani aytgani. Kichkina narsa bo'lib qoldi. Undan yuqoriroqqa Xudoyim meni ko'tarib qo'ydi. Ko'proq narsaga erishdim degan o'quvchilar ko'p bo'ldi. Alhamdulillah. Hammanglarga shuni tilaymanki, hayotda shu gullab yashnanglar, ko'p yaxshiliklarga erishinglar. Mana shu yo'linglar zavq bilan bosib o'ting. Og'riqsiz, stresslarsiz, maza qilib, hayotdan bir lazzat olib shu yo'lni bosib o'tsanglar, nihoyatda bir taassurotlar boshqacha bo'ladi. Hayot bu faqat hali yashab o'tilgan hali kunlar emas-da. Bu taassurotlar. Qanaqa taassurotlar bilan o'tyapsiz? Hayotda nimaga e'tibor berib, nimalarni ko'ryapsiz? Mana shuni hammasi nihoyatda bir muhim narsa. Shuning uchun har doim harakat qiling, atrofda go'zallikni payqashni o'rganing, shu go'zallikka intilishni o'rganing, shu go'zallikni ko'proq hayotingizga olib kiring, ichki dunyoyingizga olib kiring va bu narsa atrofingizda yana ko'payishni boshlaydi, inshaalloh. Hammanglarga ajoyib kayfiyat tilab qolaman. Bizning onlayn darslar davom etadi, inshaalloh. Yana shunaqa foydali bo'lgan materiallarni tayyorlashga harakat qilaman.